London'ning Arsenal'da porlagan o'yinchi Fayzullayev haqida gapirdi. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yaqin daqiqalar ichida sizlar bilan Top Futbol kanali. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizning qo'llab-quvvatlashlaringiz sababli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Videomiz homiysi Barvin kompaniyasi. Tezkor to'lovlar, yuqori koeffitsentlar, Skype va Shino Card orqali oson pul to'ldirish va yechish. Ajoyib bonuslar. Pastdagi promokod orqali ro'yxatdan o'ting va 500%gacha bonusga ega bo'ling. Bu hammasi haqqoniy. Shunchaki kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatdan o'ting va barchasiga guvoh bo'ling. Millionlar ishlash vaqti keldi. Ushbu o'yinlarga garantiya millionlarga ega bo'ling. Rossiya Premier Ligasida yuzaga kelgan qishki tanaffus davrida mutaxassislar chempionatning birinchi qismini tahlil qilishga e'tibor qaratmoqda. Rossiya futbolda chuqur iz qoldirgan Andrey Arshavin joriy mavsum transferlar haqida fikr bildirdi. O'z davrida Arsenal safidagi kunda Rossiyaning ko'p karra chempioni Zenit klubida bosh direktorning sportni rivojlantirish bo'yicha o'rinbosari lavozimida ishlayotgan mutaxassis chempionatning birinchi qismi yakuniga ko'ra eng yaxshi transfer qaysi ekanini ta'kidladi. Bittelloning transferi yaxshimi yoki Abbosbek Fayzullayevnikimi? Men Fayzullayev tanlagan bo'lardim. Agar Bittello bilan taqqoslasak, Abbosbek hali yosh, qolaversa Bittello yaxshi chempionatlarda o'ynab kelgan. CSKA'ning Kirilya Savetov bilan bahsiga e'tibor qarating. O'shanda bir kishi kam bo'lib o'ynayotgan armiyachilar 0-2 hisobida yutqazayotgandi. Maydonda Fayzullayev tushdi. Raqib jarima maydoniga kelgan har bir to'p Fayzullayev tomonidan uzatildi. Hammasi xavfli ko'rinish oldi. Barchasi oldingi uzatilgan paslar edi. Bularning bari 20 yoshli yigitchaning ishi edi. Fayzullayev e'tirof va e'tiborga munosib dedi Andrey Arshavin. Andrey Arshavin Zenitning afsonaviy futbolchilaridan bo'lgan. Arshavin 2009-2013 yillar davomida Londonning Arsenal jamoasida to'p tepgan. Andrey Kanonierlar tarkibida 105 ta uchrashuvda qatnashib, raqiblar darvozasini 23 marotaba ishg'ol qilgan. Bundan tashqari rossiyalik hujumkor futbolchi Qozog'istonning Qayrat jamoasida ham o'ynagan. Abbosbek Fayzullayev Paxtakordan CSKA'ga shu yilning avgust oyida ko'chib o'tdi. Bu transfer 500 ming evroga tushdi. 20 yoshli futbolchi qisqa fursat ichida armiyachilarning asosiy figuralariga aylandi. Abbosbek kelgandan keyin CSKA'ning aksariyat hujumlari aynan o'zbek futbolchisi tomonidan tashkil etilmoqda. Fayzullayev aksariyat mutaxassislar tomonidan chempionatning asosiy kashfiyoti sifatida e'tirof etildi. Abbosbek Fayzullayev CSKA'ning sentyabr, oktyabr, noyabr va dekabr oylaridagi eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Legionerimiz Rossiya Premier Ligasi va mamlakat kubogi bellashuvlarida jami 18 ta uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 2 marotaba ishg'ol qilib, 2 ta golli pas uzatdi. Hamyurtimiz legioner sifatida Rossiya maydonlarida muvaffaqiyatli o'ynayotgani tufayli uning transfer summasi 4 oy ichida bir necha barobar ko'tarilib, bugungi kunda 4 million yevroni tashkil etmoqda. Abbosbek Fayzullayev aynan paytda O'zbekiston milliy terma jamoasi safida yanvar oyida boshlanadigan Qatardagi Osiyo Kubogi musobaqalariga tayyorgarlik ko'rmoqda. Aziz futbol muxlislari, siz Top Futbol kanalini kuzatib bordingiz. Videoyimiz sizga manfaatli va ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Kelasi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.